hurmatli til ixlosmandlari va ingliz tilini o'rganish uchun ekran qarshisiga yaxshilab o'tirib qolgan qadrli yoshlar va bolajonlar. Bugundan boshlab sizlar bilan ingliz tilini noldan boshlab to B2 darajagacha birgalikda o'rganamiz. Va bugungi birinchi darsimizda biz avvalambor ingliz tilini mukammal o'rganish uchun eng kerak bo'ladigan mavzu bu alifboni o'rganib chiqamiz. Xo'sh, ingliz tili alifbosida umumiy olganda 26 ta harf mavjud va 26 ta harf ichidan ular ichida undosh harflar mavjud va ushbu undosh harflar vowels deb ataladi. Birinchisi I harfi, ikkinchisi I harfi, undan keyin O harfi, undan keyin U va ba'zi holatlarda Y ham undosh harflar orasiga kirishi mumkin. Xo'sh, undosh harflar bilan tanishib chiqdik. Endi birma-bir sizlar bilan har bir harfni qanday holatda yozilishi va qanday talaffuz qilinishini o'rganib chiqamiz. Men birinchi bo'lib harfni aytaman hamda talaffuz qilaman, orqamdan siz ham qaytarishingiz kerak bo'ladi. Xo'sh, bizda birinchi harf A harfi. Ushbu harf A deb talaffuz qilinadi. Ikkinchi harf B harfi. Ushbu harf B deb talaffuz qilinadi. Undan so'ng bizda C, undan so'ng bizda D, undan so'ng bizda E va keyin F, undan so'ng G, undan so'ng H, so'ng I, undan keyin esa J, undan keyin K va so'ngra L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y hamda Z harflaridir. Xo'sh, esingizda qolishi uchun yana bir marotaba takrorlab o'taman. Birinchi harfimizdan boshlaymiz. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y hamda Z harflaridir. Hozircha alifbo bo'yicha barcha harflarimiz mana shu 26 ta harf hamda ana shu 26 ta tovushdan iborat. Shunday qilib, birinchi darsimizni davom ettiramiz va biz ikkinchi bo'lib ko'rib chiqadigan narsa bu subject pronouns. Subject pronounlarni biz asosan biror bir insonlarni, biror bir buyumni yoki o'zimizni tasvirlayotganda asosan ishlatamiz. Xo'sh, birinchi bo'lib I dan boshlaymiz. I degani men degan ma'noni anglatadi. Ya'ni siz o'zingizga nisbatan ishlatayotganingizda ushbu so'zni ishlatasiz. Ya'ni subject pronounni ishlatasiz. Va buning tarjimasi men hisoblanadi. Xo'sh, ikkinchisi we, biz, siz va o'rtoqlaringiz, siz va oila a'zolaringiz bir necha kishilarni qo'shib birdaniga aytganda biz degan ma'noni anglatadi. Xo'sh, ikkinchisi esa he, u, biror bir inson, u. Bu asosan yigit kishilarga nisbatan, o'g'il bolalarga nisbatan ishlatiladi. She ham xuddi shunday. Uning ma'nosi ham u, lekin u asosan qiz bolalarga nisbatan ishlatiladi. Va undan keyin biz o'rganib chiqadigan keyingi subject pronounimiz bu sen yoki siz degan ma'noni anglatadi va bu you deb talaffuz qilinadi. Sen yoki siz.
va undan keyin bir necha insonlarni tasvirlayotganimizda he va shening ko'pligi bo'lmish theydan foydalanishimiz mumkin. Ya'ni ular. Va theyning tarjimasi ular. Va oxirgisi biror bir jonzotni yoki hayvonni tasvirlayotganimizda itdan foydalanishimiz mumkin. Va uning ham tarjimasi u hisoblanadi. Xo'sh, sizlar bilan subject pronounlarini o'rganib chiqdik. Endi sizlar bilan ushbu subject pronounlarini to be bilan ishlatishni o'rganamiz. Xo'sh, to be'ni keyingi kelayotgan ikkinchi yoki uchinchi mavzularimizda yana ham chuqurlashib o'rganamiz. Faqat bugungi subject pronoun mavzumizga ham kerakli bo'lganligi uchun qisqacha u haqida ma'lumot berib o'taman. To be'ning asosiy ma'nosi aslida o'zbek tilida tarjima qilganda bo'lmoq degan ma'noni anglatadi. Masalan, men deganda faqat I emas, u asosan am bilan ishlatiladi. He, she, it, ya'ni u ma'nolarni beruvchi ushbu subject pronounlarimiz esa is bilan bog'lanib birga keladi. You, we hamda they kabi pronounlarimiz esa are degan to be bog'lovchisi bilan birgalikda keladi. Xo'sh, agar ularga misol tuzadigan bo'lsak, I am 16 years old right now deb misol tuzsak bo'ladi. Masalan, men hozir 16 yoshdaman. Yoki u hozir doktor. He is a doctor. Shunday qilib gaplar tuzishimiz mumkin. Va qanday qilib shunga o'xshash gaplar tuzishni va to be'ni chuqurroq keyingi mavzularimizda birgalikda o'rganib chiqamiz. Xo'sh do'stlar, unday bo'lsa darsimizni davom ettiramiz. Hozirda biz sizlar bilan odatiy hayotimizda ishlatishimiz mumkin bo'lgan oddiy frazalarni birgalikda o'rganib chiqamiz. Xo'sh, birinchisi hello. Hello so'zi ko'pchiligingiz bilsangiz kerak, salom yoki assalomu alaykum degan ma'noni anglatadi. Keyingi so'zimiz bizda good morning. Good morning so'zi bizda xayrli tong degan ma'noni anglatadi. Xuddi shunga o'xshash good night yoki good afternoon kabi so'zlarimiz ham mavjud. Va ushbu so'zlar good night so'zi xayrli tun degan ma'noni anglatadi hamda bundan tashqari bizda good evening hamda good afternoon so'zlar ham mavjud. Good afternoon asosan tushdan keyingi vaqtga nisbatan ishlatiladi. Va bizda yana bir helloga o'xshagan eng common, ya'ni ko'p holatlarda ishlatiladigan so'zlarimizdan biri bu how are you? Ahvollaring qalay degan ma'noda odamning qanday kayfiyatda ekanligini va ishlari qandayligini so'rashda ishlatiladi. Va yana bir eng ko'p uchraydigan so'zlarimizdan biri bu nice to meet you. Seni ko'rganimdan xursandman degan ma'noni anglatadi. Va bizda welcome so'zi xush kelibsiz, welcome back esa u ham xush kelibsiz degan ma'noni anglatadi. Va mana shu bizda boshlang'ich eng ko'p ingliz tilida ishlatiladigan greeting sentences, ya'ni asosan ko'rishganda ishlatiladigan muloyim bir frazalardan bir nechasini sizlar bilan birgalikda ko'rib o'tdik.